Bir kunlik mehnat ketgan Cobaltimiz tayyor bo'ldi, akalar. Серединка lar. Ishlarda ham bor, buni фокал komplektidan. Bu vaqtinchalik turibdi, keyinchalik стойка qilib qo'yiladi. Hozir sizlar bilan качество sini eshitib ko'ramiz. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Dağlara çen düşende, bülbüle dam düşende. Telefonda bilmadimu, lekin bag'da eshitsa, mana shu yerda студийный qilib chiqaryapti, akalar. Shuncha protsessorga aka bu magnitofonni qo'yaylik dedim, baribir ko'ndirdim qo'yishga, qo'ydim ham. Xudo xohlasa чётко chiqdi, eshitib ko'rib maza qiladigan bo'ldi, akalar. Ko'rishimiz mumkin. Kompyuterda регулировка bo'ladi, hammasi регулировка bo'ladi. Akalar, shuncha mehnatimizga layk bilan подписка bo'lib qo'ysalaring, akalar, yana ham bundan ham qiziqroqlari oldinda, akalar, xizmatlar bo'lsa bemalol o'zimizga aloqaga chiqa olasizlar, akalar.